Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Media Magnat kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizning maqsadi milliy va umum insoniy qadriyatlarni ulug'lash, ilm-fan, adabiyot taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan Turon zaminidagi hamda jahondagi mashhurlar hayoti bilan siz aziz muxlislarni yaqindan tanishtirish. O'zligini anglagan insonning kelajagi albatta buyuk bo'ladi. Azizlar, Media Magnat kanaliga obuna bo'lib, buyuklar hayotidan biz bilan bahramand bo'ling. Biz bilan birga bo'lganingizning o'zi katta e'tibor. Avvalambor assalomu alaykum Erkin aka. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, e'tibor, hurmat uchun avvalo rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz sirdaryoliklar, qolaversa biz o'zimizni mana shu viloyatimizga kelgan aziz mehmonlar va ne jahon oldida o'tirgan barcha yosh qari hamma aziz muxlislarimiz. Erkin aka, ijodingizga to'xtalsak, ijodingizda hozirgi kunda nima yangiliklar, qanday ijodlar bilan bandsiz? Rahmat. Savol o'rinli bo'ldi deb o'ylayman, chunki ko'pchilik savol beryapti. Anchadan beri efirda yo'qsiz, ijodingizda yangilik ko'rmayapmiz. Hatto ba'zilar bitki kelsam, ana endi ijod umuman to'xtabdi, endi ishlar ekansiz. Yo'q. To'g'risini aytsam, har bir inson uchun san'at, ijod hozir san'atdan uzoqlashganmiz. Bitta ham o'sha madaniyat boshqarmasimi, bevosita san'at bilan bog'liq ish va hammasini birgalikda jamuljam olib ketishga harakat qilyapman. Ijod masalasiga aytsak, agar aytsak, ijodimdagi yangiliklar o'ziga xos. Yangi qo'shiqlar, yangi albomlar tayyorlab qo'yganman. Hattoki 2-3 ta klip ham olib qo'ygandim. Endi aylantiramiz deb o'nlay jahonlarda promani boshlaymiz degan niyat bor edi, lekin bu yog'i pandemiya, boshqa qisqasi imani Sirdaryoga bu yoqqa ishga kelishim hammasi kutilmaganda sovg'a bo'ldi, chiroyli sovg'a, ijobiy ma'noda albatta xursandman. Bu e'tibor, bu ishonch uchun avvalambor o'sha Sirdaryo viloyat hokimligi rahbariyatiga minnatdorman va ularni albatta qo'ldan kelgancha ishonchini oqlashga mana shu viloyatimizni madaniyati, san'ati, umuman bu sohadagi tizimdagi hamma o'zgarishlar, yangiliklarni qo'limdan kelguncha kuch bor kuch bilan albatta mana shu madaniyat tizimidagi hamma jamoadagi malakali insonlar ham bilan birgalikda jamuljam bo'lib hamkorlikda sohani, tizimni albatta yaxshi darajaga ko'tarish shu respublika bo'yicha o'rnakli bo'lishiga harakat qilamiz. Ijoddagi yangiligim bu aytganimda qo'shiqlar boshqa, keyin konsertga tayyorlanayotgandim. Solli konsertga, Yakanxon konsertga tayyorgarlik jarayonlari bor edi, lekin to'xtab qoldi. Hozirgi kunda juda ko'p san'atkorlar 2020-yilda rejalashtirgan konsert programmalari, dasturlari hammasi to'xtab qoldi. Chunki kutilmaganda hozirgi mana bu holatlar bo'ldi, karantin, koronavirus, boshqa albatta bular hammasi o'tkinchi, o'tib ketadi. Va bizning ijodkorlarimiz har biri bu yil bo'lmasa keyingi yilga reja asosida albatta konsert berishadi va muxlislarini xursand qiladi degan umiddaman. Shu qatori men ham albatta yangi ijodlar, yangi qo'shiqlarim serob. Ko'pchilik sevadigan o'sha tangalar qo'shig'im Bobur Bobomurod qalamiga mansub, ko'pchilik tangalar deydi. Aslida bu qo'shiqning nomi tangalar emas, qiz boshidan tangalar degan qo'shiq. Endi o'sha qo'shiqda bu tangalar sochiladi, shovullab deganda, ammo tanga, tangalarni aytib bering deyshadi. Qiz boshidan tangalar sochiladi shovullab, yor yor aytsa yangalar. Keyin to'yning kuni to'yib yig'ladim o'sha mashhur va ma'lum qo'shiqlarni. Hozirgi kunda yangicha talqinda, yangicha ovoz, endi aranjirovkalar, уже ovozlar o'zgarib ketgan hozirgi kunda saundlar, umuman yangicha janrda ishlab yozib tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasa. Buni kliplarini olish rejasi. Tangalar klipini olganman. Keyin o'zingni asra jigar degan qo'shiq yozganman, uni klipini olganman. Bu yerda o'sha aka-uka o'rtasidagi oqibat, mehrlar yo'qolayotganlik haqida. Jigar kim? Jigar bu sen uchun aziz bo'lgan inson. Ey jigarim deydi-yu shu ma'noda. Shoir Arslon Karim qalamiga mansub, o'zingni asra jigar degan qo'shiq yozganman. Uni klipini oldim. Keyin qora ko'z degan, osmon olis, yer qattiq. Nima qilay qora ko'z, sendan boshqa sevganim yo'q. Qayga boray qora ko'z? Ko'ngling o'sha qo'shiqda yozganmiz, uni klipini oldik. Endi yangi kliplardan qara, demak 3 ta bo'layotgan bo'lsa, 5 o'g'illi xushma'lum va mashhur qo'shig'imiz bor. O'sha Muhammad Yusuf qalamiga mansub 5-chi o'g'il degan qo'shig'imiz. Bu qo'shig'ini davomini yozdik. Endi aslida davomini yozish yozmaslik ko'p o'yladim. Muxlislarga yoqami yo'qmi? O'sha aytilmagan kupletda aytilgan o'tga. Albatta. Va qolaversa, asosan bu qo'shig'ingizda nima mavzu ko'tarilgan? Yana aka-uka oqibatlari. Yo'q, jigar degan shulamizda bu
akıbukeler mihr akıbat hakkındaki o cigerler ortasındaki mihr akıbat yani birbirine ortadaki münasebetler icabi manadaki mihr akıbat hakkındaki koşuk abayak bir şey önce oğul degenim ya düşen devamı degenim bu şey malum ve maşgul koşuğumuz ikinci seriyası onu terlep koyganımız Huda halise muhlislerge takdim etmiş niyetim var. Mana shunaqa ijoddagi yangiliklar. Meni juda ham quvontirgan bitta narsa bo'ldi. Bu anchadan beri san'atkorlarimiz kutayotgan madaniyat sohasidagi juda katta o'zgarish, farmoyish va qarorlar bo'ldi. Misol uchun o'sha prezidentimizni 60.00.37 farmoyish qarorlari, 47.30 qarorlar farmoyishlari bilan hammasi birgalikda juda ham chiroyli bo'ldi bular. U yerda juda ham ko'p viloyatimiz uchun eng kerakli bo'lgan ajoyib yangiliklardan biri o'sha aynan Sirdaryo viloyati ham kiritilgan, ya'ni Sirdaryo viloyatida hayvonot bog'ini yaratish, qo'g'irchoq teatrini qurish. Biz hayvonot bog'ini o'zini qurmasdan balki rahbariyat bilan kelishdik. Shaxsan viloyat hokimimiz G'ofirjon Xaniyev ajoyib bir taklif bildirdilar. Zehni va e'tiborga juda ham qoyil qolgan joyim. Hayvonot bog'ini quramiz, kelinglar yoniga biz o'sha yerga botanika bog'i va vatanparvarlar bog'ini ham qo'shsak-chi dedi. Bu ajoyib fikr. Chunki siz faqat hayvonot bog'iga kelmaysiz, bu yerda shu botanika bog'i, har xil o'simliklar dunyosi, olami, tanishish, ko'rish, vatanparvar bog'i o'sha bilasiz, bu yerdagi qurolli kuchlarga qarashli bo'lgan mudofani, har xil tanklari, boshqa bu hammasi juda ham bir-biriga bog'liq uyg'unlikdagi ajoyib bir katta maydonda egallaydi. Buni o'zi bitta katta yutuq. Qo'g'irchoq teatrini ham albatta bizda qurilishi bu o'zi juda katta yutuq va e'tibori. Eng yana bir ajoyib yangiliklardan biri esa 15 may O'zbekiston Respublikasida madaniyat xodimlari kuni deb belgilandi. Bu bayram, bu kun biz uchun ajoyib kun. Madaniyat xodimi kim? San'atkor, qo'shiqchi, rejissyor, aktyor, ko'pchiliklar hammasi madaniyatga kirib ketadi albatta. Biz doim san'atkorlar har bir sohani yaxshi kunlarida, bayramida, ularni bayram kunlarida xizmat qilamiz. Ana endi bizning o'zimizda ham bayram kunimiz bor, bitta belgilangan. Bu san'atkorlarni o'zi xursand bo'layotgan bir ajoyib yutuqlardan biri qo'lga kiritgan. Buning uchun avvalambor prezidentimizga, qolaversa madaniyat vazirimiz Ozodbek Ahmadovichga hamma san'atkorlar, butun madaniyat ahli rahmat deyapti. Chunki bu e'tibor, bu albatta san'atga bo'lgan, o'zbek san'atiga bo'lgan katta hurmat bo'ladi. Yana bir ajoyib e'tibordan biri bu, bilsangiz hozir O'zbekistonda, poytaxtimiz Toshkentda Yunus Rajabiy nomidagi maqom instituti tashkil qildi. Aslida maqom san'ati o'zi umuman paydo bo'lgan bo'ladigan bo'lsa, san'at birinchi bor albatta o'sha maqom paydo bo'lgan. Bizni o'zbeklarni maqom san'ati orqali butun dunyo taniydi. Maqom misol uchun Toshkent, Farg'ona Toshkent yo'nalishida maqom bor. Buxoro maqom, Xorazm yo'nalishidagi. Bu buni o'zi bitta katta maktab, lekin bu maktabni o'sha maktabini yaratish esa bu juda katta ish. Bu juda katta e'tibor, chunki bizning o'zbek xalqimiz maqom degan qo'shiq o'sha ko'pchilik bilmaydi maqomlar har o'sha shash maqom, olti maqom, dugoh, segoh, ikkinchi maqom, uchinchi maqom deganida. Demoqchimanki, har bir siz maqom qo'shig'ini eshitsangiz odamni ruhiyati, tani, joni oziqa oladi. Chunki bu qo'shiqlarda, bu qo'shiq, bu maqom qo'shiqlarini matnlarida haqiqatdan ham bir ilohiy so'zlar, qanaqadir bir ajoyib misralar turibdi. Buni eshitish kerak, hazm qilish, his qila olish degan. Misol uchun menimcha ko'pchilik o'sha maqom shinavandalari, maqomni sevib tinglaydigan insonlar meni fikr gapimga qo'shilishadi. Endi estrada ham o'ziga yarasha, estrada ham kerak u, lekin har bir estrada xonandasi avvalambor aytadi-yu, har bir millat, har bir xalq o'z tarixini bilish kerak deganda, har bir san'atchi ham o'zini maqom san'atini bitta yoki ikkita maqomini bilish kerak, ijro etishni yoki o'sha qaysi maqom ekanligi, maqom haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lish kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun bu yana bir yutuqlardan biri. Qolaversa, mana viloyatimizda hozirgi kunda biz katta rejalar ustida ishlayapmiz. Misol uchun bizni Sirdaryo viloyatimizda musiqa maktablari 15 Ushbu musiqa maktablarimizda juda ko'p talantli yoshlarimiz juda ko'p. Ijodkor talantli yoshlarimiz, men ularni ko'rib ba'zilaridan shunchalik ruhlanyapman, xursandman. Ajoyib sozandalar, ajoyib aktyorlik mahoratiga ega bo'lgan yoshlarimiz. Qo'shiqchi, shunaqangi zo'r ovozlar bor ekan, men hammasini eshitib sekin-sekin yig'ayapman-da, oldin hammasini yig'ib olishim kerak. Keyin bitta-bitta har biriga yo'nalish qanday ishlashdi, o'rgatish. Musiqa maktablari bilan esa albatta yangicha bir yondashuv qilyapmiz.
Fakat Sirdaryo viloyatida o'zida o'tirib ijod qilish emas, balki mana Ozarbayjon, Turkiya yoki boshqa davlatlarda xuddi musiqa maktablari bor. Men hozir shu o'zimiz tizim tashkilotlar bilan kelishib o'sha Ozarbayjonda yoki Turkiyadagi musiqa maktablari bilan do'stlik aloqalarini yo'lga qo'yish. Malaka almashish, master klasslar o'tish degan narsa va o'sha joydagi ular bizni Sirdaryo viloyatiga o'sha musiqa maktablarimizga tashrif buyurish mumkin, ustozlar, o'quvchilar bilan 10 kun, 20 kun bitti master class dersleri, ham hamkorlik ijodiy jarayonlar, bizdikiler u yerga tashrif buyurishi, bu bitta rejam. Yana bitta rejam, viloyatimizda ajoyib bir teatr bor. Agar bilsanglar, misol uchun O'zbekistonda teatrlar ko'p, lekin o'sha eski qurilgan teatrlardan eng kattasi, eng hashamatlisi bu bittasi bizning Sirdaryo viloyatida bo'ladi. Ikkinchi o'rinda turadi respublika bo'yicha. Bu teatr juda katta dargoh. Bu joy Sirdaryoni bu yuzi, obro'yi, bu bino, bu teatr hamma joyda yo'q. Ko'pchilik viloyatlarda bunday obyomdagi, masshtabdagi bunday katta teatr yo'q. Siz bu teatrga bir ko'rib ko'rsangiz, hozir yaqin kunlarda teatr, xudo xolasa karantinlar tugab ochilsa, ajoyib teatrlar, spektakllar namoyish qilinadi. Albatta, hammadan taklif qilamiz. Va mana shu teatrga men ozgina yangilik kiritmoqchi bo'lgan narsam, respublikamizdagi milliy teatr bor, muqimiy teatri bor, boshqa teatrlarda hamma rahbarlar bilan gaplashganmiz, kelishganmiz. U yerlardan har bir teatrdan bittadan yulduz, taniqli aktyorlar, masalan Saida Rametova, boshqa yana ko'p, Dilnoza Kubayeva, boshqadir yana ko'pchilik 4-5 ta aktyorni olib kelib, Sirdaryo viloyat teatriga birgalikda 15-20 kunga olib kelamiz, spektakl sahnalashtiriladi. Va natijada mana shu teatrimizga tomoshabinning kelishi. Bizni viloyatimizga ko'pchilik yoqa bormi emas, aksincha ularni taklif qilsa qiziqtirish, albatta, albatta. Aholi ko'rsin va bizni maqsadimiz, yana bitta maqsadimiz bizni aktyorlarimizni ham o'shalar bilan birga rol o'ynatish, ularga motivatsiya berish. Ayni chog'da o'sha biz aktyorlar kelgandan keyin bizni viloyatimizdagi teatrimiz aktyorlarini o'sha teatrlarga kelishgan teatrning ikkita-ikkitadan 8-ta yoki 10-tasini bir oy, eng kami 20 yoki 20 kun yoki bir oyga malaka oshirishga o'sha teatrlarga jo'nataman. Ular o'tda o'sha katta sahnalarda katta taniqli aktyorlar bilan rol o'ynab keladi. Bunda nima kasb mahorati oshadi, ularga o'zidagi ishonch, motivatsiya degan narsa. Bu kerak. Ajoyib aktrisalarimiz bor, ko'ryapman. Va bularni albatta yo'nalishga qo'yib, joyiga qo'yib, hammasini yo'lga qo'yib olishimiz kerak. Erkin aka, sizni san'at olamiga kirib kelishingiz nima sabab bo'lgan? San'atga kirib kelishim yoki bir sababi, mana to'g'risini aytsam, otam yo onam san'atda emas. Hattoki o'zim ukalarim ham san'atga daxli yo'q. San'atni sevishadi, lekin birontasi san'at sohasiga yaqin emas. Bilmayman, mani o'sha onamni tog'alari katta qo'shiqchi bo'lgan, maqom qo'shiqchisi. Mana shu avloddan avlodga kimgadir o'tadimikin, jiyandan nima tog'adan jiyanga deydimi yoki nabiragami? Farzandlarimda ham san'atga qiziqadigani yo'q. Balkim kelajakda nabiramda qo'shiqchi chiqar, san'atkor, lekin men xohlamasdim mani oilamda birorta san'atkor bo'lishini, chunki men mehnatini, uyqusiz kechalar, yo'l yurishlar, o'sha bayramlar, tomoshalar, to'ylarda bilasizmi, san'atkor qancha insonni ko'ngliga qarash kerak, juda og'ir. Har xil kayfiyatda bo'lasiz. Har xil tomoshabin, har xil muxlis bor. Ularga qo'pol gapirib bo'lmaydi yoki qo'yib turgin deb bo'lmaydi. O'shaning uchun bu sohani menimcha unchamcha irodasi kuchli bo'lgan yoki bir ilohiy yuqtirgan yo bir Alloh bir suygan insonga san'atni yuqtirsa kerak-da. Siz ham jurnalist, mana ekranga chiqasiz. Sizga ham qandaydir yuqtirgan joyi bor. San'atga kirib kelishim oddiy o'sha qiziqishlarim, san'atkor bo'laman, xudo xolasa elga mashhur bo'laman degan orzular bo'lgan, lekin birovga aytmaganman. Ichimda turgan shu narsalar astoydil xudodan so'rab harakat qilganman. Astoydil chin yurakdan harakat qilganman. Bu sohaga sizda bolaligidan qiziqish bo'lib kelgan? Albatta, men bolaligimdan san'atda yurganman. Eslayman, 7-8 sinf paytlarim men maktabdan keyin uydagilardan qochib-qochib to'yxonalarga borardim. Mana shu Sirdaryoni Yangiyer shahrida maktabda o'qiganman. O'tta Murod aka, Xol Jigitov, Tursun Murod aka degan insonlar bor. Ushlan birga bolaligimda ular menga san'atni o'rgatgan. Albatta, nima deydan, u professional darajada bo'lmasa ham o'zi bilgancha o'rgatishgan, sababchi bo'lgan insonlar, to'y tomosha, konsertlarga chiqqanman.
boshqa mana shuna qilib qiziqishlar asta-asta xohishlar, istaklar Toshkentga yetakladi. Toshkentda esa ustimda ishlash, o'z ustimda ko'proq mehnat qilish va professional uringa yetib keldik de endi. Albatta, bularning tagida hammasida mehnat yotibdi. Mehnat va qalban toza bo'lsangiz, hasad qilmasangiz, havas qilsangiz har bir san'atkorga, bir ijodkorga sizga ham Alloh beradi. Shuning uchun aytadi. Umuman hasad qilmayman. Menda shu bitta yaxshilikni hasad qilmayman. Har bir san'atkor yosh kelayotgan qo'shiqchilarda ham ba'zilarini urushishim, qo'yishim mumkin. Fonogrammachilarni. Fonogrammani juda yomon ko'raman. O'zim ham ijro etaman, lekin to'ylarda majburiy, lekin jonli qo'limdan keladi, 100% jonli ijro eta olaman. Bemalol to'ylarda ham jonli ham o'tkaza olaman. Lekin o'sha har bir san'atkorni hurmat qilaman, havas qilaman. Hatto hozir ba'zi bir yosh chiqayotgan san'atkorlarga ham havas qilaman. Chunki ular zo'r qo'shiqlar yozyapti. Lekin bitta taklifim mana shu Sirdaryo viloyatimizdan ham chiqyapti endi bitta. Kelinglar, murojaat qilinglar. Men shu yerga Sirdaryoga keldim. Madaniyatdaman mana shu kelsanglar yo'l-yo'riq, yo'nalishlar ko'rsatamiz. Xudo xolasa mana hozir katta professional ovoz yosh studiyasini ham rejalashtiryapmiz. Mana shu viloyatimizda bular hammasi o'ziga yarasha katta bir bizga bo'lgan san'at ahliga bo'lgan e'tibor bo'lsa, viloyatimiz rahbari nomidan ham aynan san'atga, madaniyatga juda katta e'tibor bo'lyapti. Har bir san'atkor nozik didli, o'ziga xos bir harakatchan bo'lish kerak va viloyatimizdagi yoshlarimizdan ham kelajakda yulduzlar chiqishini xohlayman va qo'limdan kelguncha men albatta yordamga tayyorman. Erkin aka, ko'rsatuvimizda falsafiy savolim bor. Marhamat. Shunday bir tuyg'u borki, insonni oyog'ini oyoqlaridan qanot chiqarib uchirishi mumkin. Yoki bo'lmasa, insonni oyog'ini yerga kishanlashi mumkin. Demak, savol. Bu qanday tuyg'u bo'lishi mumkin? Yaxshi savol. Endi har xil javob bo'lishi mumkin. Shaxsan endi mani savolim. Albatta, o'zingiz. Shunda tayyorlanib ham kelganmiz, kutilmaganda chaqirdi, shu dabdurustdan bo'lyapti. Bu o'zi juda yaxshi. Insonni menimcha avvalo o'sha qanot berib uchiradigan tuyg'u yoki oyog'ini bog'lab qo'yadigan narsa bu har bir insonda o'zidagi ishonch, haqiqatgo'yligi va eng kerakliligi bu adolatli bo'lishi. Erkin aka, ana yuqorida aytib o'tdingiz, fonogrammadan foydalanadigan san'atkorlarimiz hozirgi kunda juda ham ko'payib ketdi. Shu fonogrammasiz aytsa ham bo'ladi-yu. Nimaga hozirgi kunda ko'p san'atkorlarimiz konsertlarda ko'ramiz, to'ylarga borishadi. Nima uchun fonogrammadan foydalanishadi? Jonli ijro aytisha olmaydimi ular? Hozir fonogramma aytadi deb boshqa fonogramma aytishadi, jonli ayta olmaydi, jonli aytsa bo'ladi-yu deysiz-ku. Fonogramma faqat fonogrammaga tayyor, faqat gruppalar qo'yganlar bir san'atkor emas, biznesmen bo'lib qolgan. Shunday qilaman, ish yurishmay qolgan bo'lsa yoki oson yo'li degan ma'noda mana shu yo'l tanlab olishgan. Endi san'atkor bilan, qo'shiqchi bilan gruppachilarni aralashtirish kerak emasda. Ular gruppa tuzib oladi. Lekin shunday gruppalar bor. Ular jonli chalib ham, jonli ayta oladi ham. Fonogrammachilar bizni xalqimizni juda ko'p chalg'itib qo'yyapti-da. Misol uchun oddiy xalqimiz to'yga aytsa ham, boshqa qilsa ham shu gruppa boradi. Fonogramma qo'yib, ovoz ham uniki emas, qizniki ham, bolaniki ham hattoki. Tayyor zapis olib kelishadi-da, naqa bitta qizni olib kelib kiyintirib, yo'q, tayyorlab qo'yib qo'yadi-da, qo'g'irchoqda ular. Kinoda konfet deyishadi, konfetka, ya'ni o'zining termini bu. Rolinex kelib, pul tukaman, meni olinglar deb yuradiganlar bo'ladi. Ba'zi bir yangi boshlayotgan rejissyorlar olishadi majbur. Xonandalar orasida ham shunaqalar ko'p. Bor albatta. Xonandalar. Yo'q, pul berib kimga pul beradi u? Klipmeykerga beradi, klipmeyker shaxsiy o'zini studiyasi boshqa bor oladi, yo'q. Atelyega ofitsialni to'laydi, chiqadi-da. Lekin qiziq, voy siz fonogrammachilar deganga. Fonogrammachilar mana shularda yaltiroqlar ichida qaltiroq narsalar bor-da. Qaltiroq arzimaydigan, kiyimga ham arzimaydigan insonlar bo'lishi mumkin. Aslida insonning qalbi go'zal bo'lishi kerak. Shu san'atkorning ichidan o'ziga uverenni bazasi, maktabi, ovozi bo'lishi kerak. Ana u san'atkor haqiqiy yaltirab kiyinsa yarashadi. Erkin aka, men gapimizdan, savolimizdan uzoqlashmagan holda yuqorida hozir ta'kidlab o'tdingiz, shu puli bor, shou biznesga kirib kelyapti, klip olyapti, televideniyaga beryapti. To'ppa-to'g'ri. Ularning maqsadi nima? Mashhur bo'lishmi yoki daromadini yana ham ko'paytirishmi? San'atni shou biznesga aylantirib oldi. Kimdir unga pul tikadi,
o'zini mashhur qilib oladi. Ana undan keyin esa o'sha tikilgan pulni atrobatga qilib qaytarib, keyin shu hayotga o'tib oladi. Eng achinarlisi esa bular bu san'atga pul atrof kiyimlar kirib kelyapti. Lekin bir narsani o'tish kerak emas. Hamma yoqqa jonli ijro qaytyapti. San'atga e'tibor, madaniyatga e'tibor juda kuchli bo'lyapti. 1 yil, 2 yildan keyin to'liq jonliga o'tib ketiladi o'zi. Fonogrammachilar qiynalib qoladi. Rahmat. Rahmat. Elak bilan g'alvir bor, bilsangiz. Ana shu bilsangiz, elak kerak narsani tashiydi-da, kerak emasini olib qoladi. G'alvir esa kerak emasini tashab keragini. Demak, san'atkorlar g'alvirga tushadi hali. Shundoq elagan paytda o'z kerak emas tushib qolib ketadi. Ajralib. Bunda 20 yil orqaga qayting. San'atkorlar sanoqli bo'lib 30 yil oldin. Ortiq Otajonov, rahmatli Murdon Xoliyev, Ahmad Aliyev juda ko'pchilik san'atkorlar, to'g'rimi? San'atkorlar ham kam bo'lgan, lekin hozirgi kunda shunaqa ko'payib ketdi. Erkin aka, mana hozirgi kunda san'at olamida, ya'ni xonandalarimiz o'rtasida, estrada yulduzlari o'rtasida, ayrim qo'shtirnoq ichidagi yulduzlar o'rtasida PR degan narsa juda ham kuchayib ketdi. Siz bunga qanday qaraysiz? O'sha ma'noda. O'sha PR kerakmi shularga? Reyting yetarli. Bir-biri bilan urushib boshqa qilib. Mashhur bo'lgan nima kerak ularga? Bir gap aytaymi? Bu Telegram, WhatsApp, Instagram degan narsa oxirgi 5 yilda kirib keldi. Bu chet elda davno bor. Jolti pressa degan narsa bor. Bizdikilar ko'pchiligi, xafa bo'lmang, san'atkorlarimiz ichida ham mashhur bo'lsa ham ongi, ilmi, tafakkuri, tasavvuri uncha kuchli bo'lmaganlar ko'p. Oddiy misol, mana bu qarich. To'g'rimi, mana qarich deydi. Bir xillarki, mana da qarich. Bu bilan men aqlliman demoqchi emasman, haqiqatan ham. Bu sizga havas bilan qaragan, sizni muxlis bo'lgan tomoshabinga siz bunaqangi no'noq bir g'ayritabiiy bir g'alati odatlarni ko'rsatish bu juda uyat narsa-da. San'atkor aslida hamma tomonlama odob, madaniyat jihatidan umuman hamma joyda ajralib turish kerak. So'zlashish madaniyati, kiyinish odobi, davrada o'zini tutishi, ko'chadagi, oiladagi, muhitda ham hamma narsada bo'lishi kerak. Erkin aka, madaniyat rahbari sifatida hozirgi kunda yosh san'atkorlarimizga chiqib kelayotgan, o'zimizni viloyatdan chiqib kelayotgan yosh xonandalarimizga qanday qulayliklar, imkoniyatlar yaratilyapti? Yana ham viloyatimizga keng miqyosda. Rahmat. Avvalo mana kelganimga bir oydan endi oshdi. Yangiliklarimiz birinchi o'rinda. Men hozirgi kunda oyna jahonda aytayin, yangi qiyofalar, yangi ovozlarni izlayapman. Marhamat, murojaat qilishsin, kelishsin. Shu viloyatimiz madaniyat boshqarmasi amfiteatrida joylashgan va undan tashqari esa e'lon ham berib yubordim. Viloyat madaniyat boshqarmasiga oliy ma'lumotli 22 yoshdan 30 degan ekan, 22 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan oliy ma'lumotli madaniyat institutini, teatr rassomchilik institutini bitirgan, Kamoliddin Behzod dizaynerlik institutini, boyagi konservatoriyani bitirgan barcha malakali, oliy ma'lumotli o'g'il qizlarimiz, do'stlarimizni ishga qabul qilmoqchimiz. Biz shunaqa tanlov e'lon qildik. Oyna jahonda murojaat qilyapman. Kelinglar, marhamat. Viloyat madaniyat boshqarmasiga rasmiylar obyektivkalaring bilan suhbat jarayonida sekin ko'rib olamiz. Erkin aka, aytingchi, sizni Erkin Xudoyqulov qilib xalqimizga mashhur qilgan taronalaringizdan qaysi biri deb o'ylaysiz? Endi hammaga ma'lum o'sha Muhammad Yusufni 5-chi o'g'il qo'shig'i. Ko'pchilik 5 bola deydi, aslida 5 bola emas, yo ona emas, bu qo'shiqning nomi 5-chi o'g'il. Rahmatli ajoyib marhum shoirimiz Muhammad Yusuf qalamiga mansub. Bir shoira qiz shu she'r o'qib qoldi. Eshitib o'tiribman. Qarasam 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'lolmas, 7 yanga yig'ilib, bitta ona bo'ladi. Shunaqa chiroyli o'qiyapti bo'yi qush. She'r shunaqa jimirlatdi mani. Chaqirdim degi, shu she'rni yozib bering deganman-da. O'shanda kulgan menga. Men kulyaptikan dedim. Kitobda bor Muhammad Yusuf she'ri degan. Men shunda juda uyalganman. Nahotki men Muhammad Yusufda kitobini olib saylanmasda bor ekan. Endi bugun to'g'risini aytishim kerak. Qarang, elementar ba'zi narsalarga e'tibor qilmaymiz, ana shu narsa ham alam qiladi. Men oldim degin, yozib berdi, o'qidim va uyga kelib Toshkentga kelgandan keyin kitobni olib o'qib qaradimda o'sha she'rni oldim. Va aytmoqchimanki, bu qo'shiqni yaratilishi oddiygina o'sha to'lganman, keyin olib aranjirovka qildik. Yozdim, yo'lini o'zim qilganman. Eng qizig'i klipini o'zim olganmanda. Bir kunda syomka qildik. O'sha kuni noch montaj oldik, televideniyada tungi montaj deysha ko'pchilik. Sizlar bilasizlar endi. Ertalab soat 5:30-6gacha tayyor qildik. 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'la olmas.
efirga qo'yishgan. Qarab turibsizki, ertalab shunday chiqib ishga ketayotsam, hamma qo'limni ko'rsatyapti. Ertalab hamma menga qaraydi. Men esimda yo'q, kecha to'liq klipim ketgani, qo'shig'im ketgani esimda yo'q. Rost bu samimiy yurakdagi gap. Rost gap. Keyin esimga tushib qoldi, aytmoqchiman, qo'shig'im aylandi dedim-da, o'zim hayajonlanib ichkaga kirdim-da, o'tirib birga ishlaydigan jamoa bilan payt reklama tijorat departamentida ishlardim. Televideniyada. Bolalardan so'rasam, indamay yurib shunaqa ishlar yozdim, yo'q bu. Ketidan qiz boshidan tangalar boyagi oy to'lim bo'lgan kecha degan qo'shiq. Bobur Bobomurod qalamiz uni oldik. Mehnatlar yillar davomida asta erishdik-da. Qo'shiqni yozish tariflari shunday bo'lgan. Ijodingizga ko'z tegmasin. Rahmat, Xudoga shukr, rahmat. Erkin aka, hozirgi kunda ustoz ko'rmay shou biznesga, san'at olamiga kirib kelayotgan yoshlarimiz ham ko'payib qoldi. Shularga qanday o'zingizni ustozsiz, mana siz ham ustoz sifatida qanday fikringizni bildira olasiz? Men endi ustozman deb aytsiz aytyapsiz, ba'zida ustoz deyishga hali balkim ertadir. Kamtarlikda emas, rosti gap. Manda xorazmlik Jasur Rahimberganov degan shogirdim bor. Qashqadaryodan bor shogirdim. Sirdaryoda viloyatida bitta bor, Yangiyerda Dilmurod. Sanoqli shogirdlar bor. Ustoz ko'rmay san'atkor bo'lish bu juda qiyinda. Erkin aka, aytingchi, sizni kelajak avlod qaysi xislatlaringiz bilan eslashini xohlaysiz? To'g'risini aytsam, hamma aytadi, meni yaxshi tomonimda eslashsin, boshqalarimda qo'shig'im. Yaxshi savol. Ham o'ziga yarasha o'ylab javob berish kerak bo'lgan savol, chunki biz apslar yillab qolib ketadi. To'g'ri. Shu joyda bir ajoyib maqom ustasi, konservatoriyaning ajoyib bir domlasini, domlamizni bir gap esimga tushib ketdi. O'shanda savol berishdi. Domla, mana necha yildan beri ijod qilasiz, dars berasiz, shuncha shogirdingiz bor, boshqa bor. Lekin birorta bitta unvoningiz yo'q. Mana men 35 ta yoki 40 ga kirdim, men xizmat ko'rsatgan, men bu xalq artisti boshqa, nimaga sizga unvon bermaydi? Nimaga sizda nomingiz yo'q? Mana bizda nom bor, sizda nom yo'q deganda. Turib o'sha payt aytgan ekan. Eh, ukalarim, bu dunyoga hamma inson har xil keladi. Mana sizlar bu dunyoga nom olish uchun kelgansizlar. Men bu dunyoda nom qoldirib ketaman degan ekan. O'shaning uchun meni shunday qo'shiqchi bor edi. Biroz qaysarroq yo tikki gapiradigandir u, lekin qo'shiqlarida ma'no nimasidir bor edi deysizlar. Farzandlarim esa doim men uchun eng aziz inson otam bo'lgan desin. Men kam vaqt ajratganman oilaga, to'y, qashamlar, boshqa ish bilan, lekin vaqtim bo'ldiki, hamisha oilam bilan birgaman. Endi tezkor savollar bor. Ketdik, davay. Tezkor savollar, sal tez javob berishim kerak. Vaqt bo'lgan, reglament sekund boshqa. Bo'ldi, ketdik. 2 sekund. 2 sekund, 1 2. Javob shu 2 sekund ichida bo'lish kerak. Bo'ldi, ketdik, davay. Sizga o'qiydigan san'atkorlarimga tez bitta so'z bilan ta'rif berib o'tdik. Ha, siz san'atkorlarni o'qiysiz, men ta'rif beraman. Hurmatli tomoshabinlar, ba'zi bir joyda shoshib bir narsa javob bo'lsan, xafa bo'lmaysizlar. Tayyorman, ketdik. Botir Qodirov. Botir Qodirov. Ozgina manmanroq, lekin o'ziga xos ajoyib san'atkor. Bahrom Nazarov. Bahrom Nazarov zo'r, ajoyib, juda yumshoq bola, sekin muloyim, ozgina pismiqroq. Dildora Niyozova. Dildora Niyozova gigant, ajoyib. Injiq erkatoy va ajoyib yuragi, qalbi bor qo'shiqchi. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova ustozoda, erkatoy, primadonna. Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov buyuklikka da'vogar. Buyuklikka da'vogar xonanda. Buyuklikka da'vogar degani shaxsga shaxs bo'lishni xohlamoqchi bo'ladiganlarda qalban shunaqa. Rayhona. Rayhona. Oh, fonogrammalar bo'yicha eng zvezda. Munisa Rizayeva. U talant, til bilishi, o'jarligi, qaysarligi, hurmat qilaman. Erkin Xudoyqulov. Oxti. Ko'rib turgan. Endi ta'rif berib o'tib keting. Ta'rifmi? Sal qaysar bo'lishi mumkin, o'jarroq, lekin yaxshi inson. O'zim yaxshi demasam bo'lmaydi. Aytadi, o'zingni o'zing yaxshi demasa birov yaxshi deydimi, deydi. Yomon tarafim ham bordir. Fikrim bitta fikr keldim, o'zgartirishim qiyin. Erkin aka, ko'rsatuvimiz so'ngida vaqt oliy hakam sizni sog'ingan muxlislaringizga, teletomoshabinlarga o'zingizni eng mashhur taronangizdan ozgina xirgoya qilib bersangiz. Kelibdi eski qo'shig'imni bir xirgoya qilib beraman-da, to'ying kuni to'yib yig'ladim degan qo'shig'imni shuni bir yangicha qilmoqchiman. Cover deydi, bu erkin cover-da, o'zimni yo'nalishimda. To'ying kuni to'yib yig'ladim, qismatimdan kuyib yig'ladim. O'sha oqshom mushfiq onamning ko'ksiga bosh qo'yib yig'ladim.
Toyin günü toyib yig'ladim, bang shuna qilmoqchiman. Mana xirgoya qilib berdim. Endi boy mehribon, qadrdon onajonimga bir yangi qo'shiq yozayotdim. Ozgina xirgoya qilib beraman. Bitta o'zim onam emas, hamma onajonlarga, sizni ham, hammani ekran qarshisidagi onajonlar. Chunki bu ham yangi qo'shiq, ozgina xirgoya qilib beraman. Mening onam hammadan go'zal. Tabassumi olamni bezar. Dunyolardan kulgisi afzal. Onajonim mehribonginam. Onajonim mehribonim. Onajonim mehribonim. Og'risam gar parvona o'zi. Atrofimda parvona o'zi. Og'risam gar parvona o'zi. Atrofimda sarsona o'zi. Onajonim mehribonginam. Onajonim mehribonim. Onajonim mehribonim. Onajonlarimiz sog' bo'lsin. Har bir qora ko'zda onasi o'zi uchun chiroyli. O'sha eng chiroyli, eng irodali, eng mard, eng go'zal o'zbek ayollari, onalarimiz sog' bo'lsin. Bu maqtovlar emas, chin yurakda arzisiz maqtovga, e'tiborga. Nega deng 5 ta 6 ta farzand tug'ib hammamizni ko'tarib katta qilib, hammamizni shunday qaratib qo'yib, yana kechasi mana to'y xizmatdan kech kelsak ham uxlamay kutadigan onamiz bo'ladi-da. Yugli yoriz uxlab qolaveradi bolasini quchoqlab, lekin ona kutib turar ekan. Erkan aka, sizga kattakon rahmat tashrifingiz uchun. Salomat bo'ling. Ijodingizga ko'z tegmasin. Sizdan yangi ijod namunalarini kutib qolamiz. Albatta. Endi vaqt oliy hakam, ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Ko'rsatuvimiz haqida fikrlaringiz hamda bizni ekran qarshisida tomosha qilib o'tirgan tomoshabinlarga o'zingizni samimiy tilaklaringiz. Endi avvalambor dildan suhbat degan bir ko'rsatuv bitta sonni ko'rganman. Ulug' vatan urush qatnashchisi bir otaxon bilan suhbat qiluvdinglar, rosa yoqqa. Mana o'sha paytda o'shani Sirdaryoga kelgan paytimda, xotira payti edi, to'g'rimi? 9-mi, 10-mi may kunlari. Xotira bayramida edi. Ha, xotira bayramida ko'rib o'tirdim. Zo'r suhbat bo'lgan, zo'r montaj bo'lgan. Ko'rib o'tiribman, xuddi bir ana video kitob o'qiganday bo'lgan. Unda suhbat qilyapti, intervyu boyagi fashistlar olib ketgani, Germaniya falon joygacha bordik, keyin 15 kun qoldik, etigimizni yechdik, boshqa deyapti. Rasmlar topgansizlarda xuddi shu odamni borib, butun rasm bilan aytayotgan gap isbotlar bilan yonma-yon ketayotganday qilgansizlar. Yaxshi ish. Men ko'rib xursand bo'ldim. Respublika televideniyasi, viloyat televideniyasi ham shunday ijodkor izlanuvchan yigitlar, rejissyorlarimiz borligidan xursandman. Bu albatta bizni viloyatimiz, bizni yutug'imiz. Iloyim mana shu ko'rsatuvlar bardavom bo'lsin, muxlislari ko'p bo'lsin. İzlenişte bulup duruyorlar, harekette bulup duruyorlar. Rahmat, itibar, hurmat, taklif için kursanman, icadi cemaatim, rahmat diyeyim ben. Hemen yakışı kullarda, yakışı davranlarda, yakışı kullarda Allah'a uçraştırsın. Rahmat sizge, tasrifiniz için.